İşq mazarda, dil azarda, ar bazarda, arzon namus aytilmay izhor, aldadim akkor, takror va takror, sarson namus qalbim uzlarga, soxta so'zlarga, nomussizlarga, yolg'on namus tashlab ketilgan, qadri to'kilgan Bugün keçilgen iman mı namus, arzan mı namus, sarsan mı namus, namussizlerge yalgan mı namus, teşlep ketilgen ey, kadri tökilgen ey, bugün keçilgen ey, iman mı namus. Keldinglar ama bolam, voy xudoga shukr ey. Kelin siz yaxshimisiz? O'g'lim. Hammasi joyida oya. Unga biroz vaqt kerak, o'ziga kelib olish uchun. Qayerda yurgan ekan? Qabristonga borib keldik oya. Nima? Boraman deb turib oldi. Bolasini o'limini hali ham bechora qabul qila olmayaptimi? Buni tanog'is kelmayapti, oyi. Hech qaysi ota-ona farzandidan ayrilmasin ekanda bolam. Ona, ona da baribir bolam, sen sabrli bo'lgin, xo'pmi bolam? Kelinga qo'pollik qilib qo'ymagin. Sen unga suyangan tog'i bo'lishing kerak bolam. Axir bunday bo'lishiga uni aybi yo'q bolam. Aybi yo'q. Endi shunaqa bo'lish peshonamizda yozilgan ekan-da, oyi. Sabrli bo'l bolam. Sabrli bo'l. Bilaman, sen kuchlisan bolam. Sen sabrli bo'lishing kerak. Jonim bolam, o'zingni. Hilola, ha? Nima bo'ldi, tinchlikmi? Denga qaltiryapsan, arvoq ko'rdingmi? Ha. Nima? Tobing bo'lmayaptimi? Ha? Biroz charchadim shekilli, oyijon. Unda kirib yot. Men senga hozir dori olib chiqaman, xo'pmi? Yo'q, yo'q, dorini kerak yo'q. Biroz dam olsam o'zimga kelib qolaman. Risolat. Labay dadasi? A, qizing keldimi? Ha, keldi. Ha, bir yaka çıksın. Hazır. Tinchlikmi oyi? Bilmadım. Seni çakır yaptılar. Güzel onası geletkenini aittiz mi? Ha, aittim. Assalomu alaykum dada. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingmi qizim? Ha. Ishlaring qalay? Rahmat dadajon. O'zingiz sog'ligingiz joydami? Ertalab nonushtaga tushmadingiz, xavotir oldim. Ha, uyqum kelmasdan biroz kechroq yotgandim. Aniga o'zing bugun ishdan vaqtli qaytding? Biroz charchadim. İşlerimi hem allaqachon tugatib bo'lgandim.
Tushunarli. Tinchlikmi dada? Menda nima gapingiz bor edi? Tinchlik. Lekin bir ish qilishing kerak. Aytavering, qulog'im sizda. Umumancha seni ham xabaring bo'lsa kerak. Eshitgan bo'lsa Shahlo qaytayotgan ekan. Ha, eshitgandim. Men unga achinib ketyapman. Agar Shahlo qizini o'lganini eshitsa, qay ahvolga tusharkin? Akmal aka aytgandi, telefonda gaplashibdilar-u. Akmal bilan gaplashdim. U ham aytishga botina olmabdi. Kelganda-ku bir amallab tushuntiraman, lekin sen hozir oying bilan nima qilay dedi? Sizlar xullas oying bilan narsalarni yig'ishtiringlar-da, vaqtincha domga ko'chib turasizlar. Nima? Bu hazilmi dedi? Yo'q. Jiddiy aytyapman. Dada. U shunday ham hozir qizini dardiga bardosh berish kerak. Hozir sizlarniki ortiqchalik qiladi. Shunaqa deng. Biz endi ortiqcha bo'lib qoldikmi? O'sha xotiningiz ketib qolganda, qizingiz o'lganda dardingizga kim darmon bo'ldi? Hilola. Bilgandim. Bilgandim shunaqa bo'lishini. Biz doim sizga ortiqchalik qilamiz. Yana o'sha achchiq o'tmish takrorlanyapti. Assalomu alaykum, pocha. Yaxshimisan? Va alaykum assalom. Nima gap? Zaril gap bor deding? Ish qilib yana to'yi qoldiramiz dema sen bo'ldi? Yo'q, gap to'y haqida emas. Qulog'im senda. Gap shu yana anu masalasida. Temur qoz qayerda? Tergovda bo'lish kerak u. Nima, hali ham sudi bo'lmadi buni? Menimcha yo'q hali. Chaqirishmadi-ku. O'shani surishtirib, aynan qaysi milisa xonada qayerda yotganini bilib bering iltimos. Nega, tinchlikmi? Tinchlik emas-da. Nimani gaplashasan u bilan? G'olib, bor gapni ayt. Mendan yashirma. Nima bo'lyapti o'zi? Xullas, men oldimga bitta odam keldi. Telefonda o'sha Timur bilan gaplashtirdi. Kecha o'sha odam ko'chada Sanam ikkalamizni telefoniga rasmga olib yuruvdi. Suratga olib yuribdi? Ha? Sen nima qilding? Ha, ushlab olib tanobini tortib qo'ymoqchi edim, qochib ketdi orqaga qaraguncha. Ha, mayli. Suratga osibdi. Senga zarar yetkaza oladimi? E'tibor qilma, bo'ldi. Yo, gap unda emas. U Sanam oldiga ham kelibdi. Menimcha Timur uni ham qo'rqitib qo'ygan shekilli. Shunday bo'lishini bilarding. Lekin bila turib aytganimni qilmading. Pochcha, menga Timur topib bering, bo'ldi. Gaplashib olishim kerak. Bu muammo emas. Lekin foydasi bo'ladi deb o'ylamayman. Xo'p, birinchi uni topaylik, gaplashaylik, keyin yo'q hal bo'laveradi. G'olib, necha marta ogohlantirish kerak seni? Pochcha, qo'ysiz senda. Topib berasizmi yo'qmi? Mayli, surishtirib beraman. Ha, aka. Tinchlikmi? Darvozani qulflab qo'ydingiz. Oynalarni yopib chiqyapsiz. Tinchlik, tinchlik. O'zing nimaga uxlamayapsan? Uyqum kelmayapti. Aka, ichkariga kirib choy damlaymi? Yo'q, rahmat. Xo'sh, uni qayerdan topdingiz? Aka, o'zi nimalar bo'lyapti? Nimagadir Gulnora telbaga o'xshab yuribdi. Bolasini o'lganini ko'tara olmayapti. Hazm qilish qiyin bo'lyapti. O'zi rostdan ham o'lganmi? Bu nima degani? Nimaga hech narsani bilmaydiganga o'xshab gapiryapsan? Rostdan ham bilmayman.
Siz bolangizni kimga bermoqchi edingiz? Bu gapni qayerdan olding? Shuning uchun Gulnora sizga ishonmayapti? Men senga qayerdan eshiting deyapman, Nodira. Gulnora onasiga aytgan ekan. Keyin kenoyim oyimga. Oyim esa dadamga. Aslida hamma eshitdi. Lekin ishonishmayapti. Men ham shubhalanib qoldim. Mayli, sen bor kirib uxlagin. Lekin bola bas qil dedim senga. Undan ko'ra sen ko'proq o'zingni hayoting bilan shug'ullansang yaxshi bo'lardi. Shundoq ham muammolarim boshimdan oshib toshib yotibdi. Ammo aqllisan. Bu yerda aniq bir gap bor. Oyi? Oyi, nima qilyapsiz? Narsalarimni yig'ishtiryapman. Hazillashyapsizmi, hojon? Hazil emas. Sen ham narsalaringni tezroq yig'ishtir. Nima? Indami o'sha ayolga uyimizni tashlab ketaveramizmi? Bu uy bizniki emas, Hilola. Yana hamma narsani boshidan boshlamagin. Yo'q, oyi, siz hammasini qaytadan boshlayapsiz. Ko'rmayapsizmi, oyi? Tarix takrorlanyapti. Avvalam dadam sizni xuddi shunaqa ko'chaga haydagandi. Dadang meni hech qachon ko'chaga tashlab qo'ymagan. Uy bilan, yeb ichish bilan ta'minlab qo'ygan. Nima? Siz hali o'sha ikki xonali kulbani uy deyapsizmi, oyijon? Ko'zingizni ochsangiz-chi, oyi, mana uy, mana biz yashashimiz kerak bo'lgan sharoit. Bas qil, Hilola. Dadang, vaqtincha borib turinglar dedilar. Ketishimiz kerak, qizim. Uf. Qachongacha yaxshi xotin rolini o'ynamoqchisiz, oyi? Bir umr. O'lgunimcha o'ynamoqchiman, tushundingmi? Ular-chi ular? Ular yaxshi er bo'la olyaptilarmi? Nima faqat siz o'z vazifangizni bajarishingiz kerakmi? O'chir ovozingni. Uf. O'zi o'ylab o'tirmay dorini ichirib yorsam bo'larkan. Nima? Nimalar deyapsan? Hech narsa, oyi, hech narsa. Bor. Ko'p ming'illamasdan borib narsalaringni yig'ishtir. Yo'q, oyi, men hech qayerga ketmayman. Hilola, bo'ldi qil. Aytganimni qil deyapman senga. Hilola dedim. Bilaman, oson emas. Lekin shuni qamamay turgin. Opa, buni iloji yo'q. Siz qonunga xilof ish qilyapsiz. Ochig'i sizni tanimay qoldim. Sen meni tushunmading. Men uni suvdan quruq chiqadi demayapman. Faqat shu tergovni biroz cho'zib turgin. Keyin o'zim senga uni olib kelaman. Ha, meni juda qiyin ahvolga qoldiryapsiz. Meni kimligimni bilasan-a? Men hech qachon qonunga qarshi chiqmayman. Bilaman, lekin... Lekin hozir bir odamning taqdiri hal bo'lyapti. Erim menga bir ishda yordam berish kerak. Keyin istaganingni qilaverasan. Iltimos sendan. Yo'q demagin. Meni bilasan-ku. Xo'p, opa, faqat 3-4 kunga cho'zib tura olaman xolos. Yaxshi. Rahmat senga. Unda hozirgiz chiqarib yuboraman. Opa, sizga ishondim-a? Faqat iltimos, opa, meni qiyin vaziyatga solib qo'ymang, iltimos. Xavotir olma. Hammasi joyida bo'ladi. Xo'p, opa. O'g'lim, hmm? Kelinning ahvoli yaxshimi? Yaxshi, dada, rahmat. Oyi, iltimos, siz undan ko'z quloq bo'lib turing. Xo'p. Nima, sen biror joyga ketyapsanmi? Hmm. 3 kundan buyon ishga bormayman. Bir xabar olib kelmasam bo'lmaydi. Qanaqasiga? Nima, kecha ishga bormadingmi? Yo'q, dada. Kecha ishga o'ta olmadim, sababi to'g'ri xonaga chaqirib qolishdi.
to'g'rilash kerak bo'lgan hujjatlar bor ekan. Tushunarli. Ish qilib tugatdingmi? Tugatdim. Qani menga duo qiling dada. Ilohomin, ko'rgan kechirganlarimiz shu bo'lsin. Allohim qo'sha-qo'sha nevaralar ko'rishni nasib ro'z aylasin. Allohu akbar. Allohu akbar. Mayli, yaxshi o'tiringlar. Yaxshi borgin. Iloji bo'lsa tezroq qayt. Xo'p. Kelinni yonida bo'lishing kerak. Xo'p dada. Oyi, siz o'zingiz qaraysiz-a keliningizga? Ha. Xavotirma bolajon. O'zim yolg'iz qoldirmayman. Xo'p bo'ladi. Yaxshi o'tiringlar. Baraka. Ha. Hozir kelaman dadasi. Kelin, ahvolingiz yaxshimi? Qizim? Men bolamni qabrini ko'rdim, oyi. Lekin hali ham o'lganiga ishona olmayapman. Qizim, hozir hech kim sizni mendan tushuna olmaydi. Bilaman. Hozir sizga og'ir, lekin siz bardoshli bo'lishingiz kerak, bolam. Qanday qilib, oyijon? Axir menga bolamning murdasini ham ko'rsatishmadi-ku. To'g'risini aytsam, Alisher sizdan qo'rqdi. Mab ahvolingizdan qo'rqyapti. Nega tushunmaysiz, bolam? Hattoki bizga ham bolani ko'rsatgan yo'q. Ana, ko'rdingizmi? Demak, bolam o'lmagan, oyijon. Bolam tirik. Qizim, siz meni tushunmayapsiz. Yo'q, siz tushunmayapsiz, oyijon. Siz tushunmayapsiz. Meni bolam tirik, oyijon. Men uni qayerdaligini ham bilaman. Ishonasizmi? Bilaman, oyijon. Alisher akam uni do'stiga berib yuborgan. Faqat oyijon, iltimos, borib bolamni olib kelaylik, iltimos. Nimalar deyapsiz, qizim? İltimos oyijon, hech bo'lmasa siz menga ishoning, bir marta ishoning. Ishoning. Bolajonim, xo'p. Siz ham meni yuragimni siqmang. Oyijon, yolvoraman. O'sha yerga borib kelaylik. Agar bolam bo'lmasa, qaytib bu haqda gapirmayman. O'lganiga ishonaman. Lekin bolam o'lmagan, u tirik. Xo'p deng. Uni ko'rib kelaylik. Axir siz ham o'zingiz zamonasiz-ku. Nega meni tushunmayapsiz? Unday qilmang, jon kelin. Ha, bu turishda o'zingizni ham meni ham qiynayapsiz-ku, jon bolam. Oy jonim, iltimos qilyapman, yolvoraman, iltimos. Bir marta borib kelaylik shu uyga. Men bunaqa ahvolda yasha olmayman. Bu gumon bilan yura olmayman, oy jonim, iltimos. Xo'p. Iltimos. Boramiz. Faqat qayerga borishimizni bilasizmi? Ha. Bilaman. Yo'l o'zim bilaman, oyijon. Borib kelsak bo'ldimi? Ha. U yoqda bo'lmasa, bola. Keyin. Bola o'lganiga ishonasizmi? Keyin bemalol erkin yurasizmi mana shu uyda? Oyijon. Keyin siz nima desangiz, shuni qilaman. Men nima desam shu bo'ladi, to'g'rimi? Xo'p. Unda borib kelamiz. Rahmat. Rahmat. Dadasi? Ha. Tinchlikmi, xotin? Nima gap? Biz keliningiz bilan bir joyga o'tib kelaylik. Qayoqqa? Ha, endi ishimiz bor, dadajonisi. Ayollarning ishi. Mayli bo'pti. Ehtiyot bo'linglar. Xo'p, dadasi. Oyjon, men ham sizlar bilan borsam bo'ladimi? Yo'q. Sen dadangga qaragin, xo'pmi? Menga hech kimni qarash shart emas.
Men darrov kelib chiqaman ojon. Nodira, men senga uyda qol deyapman. Ojon, bas qil. Nima uchun surbet bo'lmasang? Qol degandan keyin qoladi-da. Uyda nimadirlar bo'lyapti, lekin menga bildirishmayapti. Tushunmadim, shunaqasi ham bo'ladimi? Yo'q. Afsuski shunday. Qanaqasiga? Qanaqasiga shuncha jinoyat qilgan odammi? Shunchaki jinnixonaga tashlab qo'yasizlar. Bunga o'zim ham zo'rg'a chidayapman. Uni jazosini olishini sizlardan kam istamagandim. Yo'q. Bu aqlga sig'maydi. Qancha gapirsangiz ham haqsiz. Lekin shunday qaror chiqarishdi. Telba odamni jinoyatda ayblab qamash emas. Uni davolash kerak emish. U telba emas, u g'irt maniyaku. Anvar aka mindamadimi? Shunday. Anvar aka mindagani yo'q. Men ham hech kimga xabar bera olmadim. Ustozga esa qanday aytishni o'ylayapman. Hozir ishni qaytadan ko'rib chiqishlarini so'raganman. Javobi ham tez orada chiqib qoladi. Aka, bu juda katta xato. Agar u yana suvdan quruq chiqsa, bu safar qancha odamni boshini yidi, hali bilmaymiz. Men qo'limdan kelgan hamma ishni qilyapman. Uzr, men ishga qaytishim kerak. Sog' bo'ling. Hammasi juda rasvo. Nimaga, nima bo'ldi? U bilan uchrashdingizmi? Yo'q, uni jinnixonaga joylashtirishdi. Nima? Qanaqa jinnixona? U qamoqda bo'lish kerak edi. Qamalmaslik uchun ablaq o'zini jinnilikka solgan. Tushunmadim, hozir siz uni qamalmaydi demoqchimisiz? Afsuski shunday ekan. Qanaqasiga? Ularni kallasi joydami? Bilmayman ukam. Men o'zim ham hayratdaman. Bo'pti, pochcha mahallaga kelib jinnixonaga boramiz. Yaxshi. Tezroq kelmaylar. Assalomu alaykum Alisher aka. Va alaykum assalom. Bir daqiqaga shoshmang. Yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi. Gulnoraning ahvoli qanday? U ham yaxshi, chidasa bo'ladi. Hozir unga juda qiyin. Sizga ham oson emas. Biram olayapmiz, rahmat. Shoshmang. Sizdan bitta narsa so'ramoqchi edim. Xo'sh, quloqim senda. Haligi biz G'olib aka bilan unashtirildik. Sana, kechirasan-u, hozir menga buni umuman qizig'i yo'q. Yo'q, yo'q. Tushmayapsiz. Men G'olib aka haqida so'ramoqchi edim. Aniqrog'i, nega bir-biringizni shunchalik yomon ko'rasiz? Sababini bilmoqchi edim. Unashtirilibsan. Mana to'ying bo'layotgan ekan. Endi so'rab nima qilasan? Nima qizig'i bor? Men o'rtangizda nima bo'lganini bilishim kerak. Sen yaxshisi o'zidan so'ray qol, xo'p? Alisher aka. Iltimos, sanam. O'rtangizdagi munosabatga meni umuman aralashtirmanglar. O'zi shundoq ham muammoyim shunaqa boshimdan oshib toshib yotibdi. Xo'p? Oyjon, mana shu uy. Aniq shu uymi, adashmadingizmi qizim? Yo'q, oyjon, bolam shu yerda, adashganim yo'q. Nega to'xtab qoldingiz, oyjon, yuring. Menga qarang qizim, balki shu narsalar kerak emasdir. Yo'q, oyjon, kerak, iltimos. Bolam aniq shu uyda. Aniq shu yerda. Oyjon, ana oyjon, ko'rdingizmi? Ko'rdingizmi bu ayol Alisher akamning do'stini xotini? Mana shu uyga bolamni olib kelib qo'yishgan. Alisher akam bolani bularga berib yuborgan, oyjon, iltimos meni eshiting. Kireylik, bolani olib. Balki adashayotgandirsiz. Adashganim yo'q. O'tgan safar eshigini ham ochishmadi yaramaslar. Yuring oyjon, yuring kireylik. Voy,
Oyjon, eshigi ochiq ekan baxtimizga, yuring. Yuring. Yura qoling. Qizim, shoshmang. Oyjon, iltimos. Nima bo'lgan taqdirda ham bolani olib ketaylik. Xo'p, xo'p qizim, men xo'p dedim-ku. Faqat siz o'zingizni bosing, janjal qilmang. Xo'p. Avval bilaylik. Bola shu yerdami? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling xola. Ana oyijon. Oyijon bolamni ko'tarib olibdi, bu yaramas. Oyijon bolamni olib qo'ygan bular. Assalomu alaykum. Kelinglar, yaxshi keldinglarmi? Botir. Alisher bolani senga bervarganmidi? Yo'q. Bu nima deganingiz, xola? Bular aldayapti, oyijon. Mana shu qo'lidagi bola meniki. Yo'q. Bu bola meniki. Bu ayol hech qachon homilador bo'lmagan. Bu bola meniki. Meniki, oyijon. Tushunyapsizmi? Yo'q, bu bola meni bolam. Oyijon aldayapti. Bo'pti, qizim, o'zingizni bosing. Qani Botir. Chaqaloqni onasiga beringlarchi. Bersin, oyijon. Xola, bu siz o'ylagan narsa emas, xolajon. Yo'q, Botir. Menga hech narsani tushuntirishingni hojati yo'q. Bolani onasiga beringlar. Yo'q. Ber, Dilnoz. Botir aka. Bu meni bolam. Dilnoz. Dilnoz, bolani ber. Oyijon, bersin bolamni. Qani kelin, bering. Ber, Dilnoz. Bolajonim. Oy bolajonim. Oyisini toychog'i. Oyjon. Ey astag'firulloh. O'yinchoq. Bering bolani, uyg'otib yordingiz. Dilnoz, bor ichkariga kir. Baroqon. Men bolamni hech kimga bermayman. Bo'ldi, hech kimga bermaysan, bor kir. Botir. Bu oddiy qo'g'irchoq edi. Xotinim telbadek bo'lib qolgan, xola. Ayniqsa bola o'lganini eshitgandan keyin bir telbadek bo'lib qoldi. Endi shuni sizga ko'nib yashayapman. Oyijon. Oyijonim, ishonmayman, ular yolg'on gapirishyapti, yolg'on gapirishyapti. Kelin. Bola mana shularda. Kelin, ahvolini ko'rib turibsiz-ku. Oyijon, meni bolam tirik. Tirik, ishonmayman. Botirjon. Oyijon, tirik. Uzr, xafa bo'lmang, bolam. Meni ham kelin ozgina telbaroq bo'lib qoldi. Kelin, qani, yuring, mayli. Xafa bo'lmanglar, uzr. Xo'p, xola. Yaxshi bo'lib ketsin. Sizlar ham xafa bo'lmanglar. Mayli. Yura qoling. Yuring. Sharoitni qarang, pochcha, mehmonxonaga o'xshaydi. Nima bular ustimizdan kulishyaptimi? Ha. Uni yana omadi kelganga o'xshaydi. Yo'q, qanaq qilib? Meni aqlimga sig'mayapti. Qanaq qilib? Mana shu sharoitda yashash mumkin. Shuncha jinoyat qilib qo'yib. Nima qilgan bo'lsa ham amalladi. Endi bu yoqqa nima qilishni o'ylashimiz kerak. Yo'q, pochcha, men bitta narsaga tushunmayapman. Uchta odamni shunaqa vaqtchilarcha o'ldirib yuborgan odam. Nima shahar bedarvozam bulagi? O'zingni bos. U bilan xotirjam gaplashib yuborishimiz kerak. Bo'lmasa ular bizni chiqarib yuboradi. Kir. Ko'zlarimga ishonmayapman. Do'stlarim kelib qopdi. Meni ko'rgani kelishibdi. O'tirib gaplashib olaylik. Qani? Xo'sh. Nima gaplar olamda? Sen qalaysan, kuyov bola? Sen to'yga aytgan keldim men. Bunga hojat yo'q edi. O'zim borardim.
topgan gul, topmagan bir kanistr benzin yoki go'sht maydalaydigan boltami, ha? Ey, men qara, sen o'zing kim deb o'ylaysan? Shunchalik zo'rman deb o'ylaysan? Temur, hammasi tugadi. Qachongacha shunda yurmoqchisan? O'lgunimcha. Men qachon o'lsam, sen ham o'shanda boshqaniki bo'ladi. Ey, uni ismini tilingga ham olma. Bunga haqqing ham yo'q seni. Ey, o'pkangni bos. Bo'lmasa bu safar yashin. Mo'ljalda adashmayman lekin. Men qara, ey, meni qo'rqita olmaysan. Agar men seni qo'rqqanimda bu yoqqa kelmagan bo'lardim. Senchi juda ham jasur yigitsan, g'olib. Ishon. Lekin aynan mana shu dov yurakliging bir kun boshingni yedi. Ey, menga qara. Ey, bas qilinglar. Chakka kiyiniyor. Bas qil. Odamga o'xshab gaplashaylik. Ha, bu odam bo'lsa odamga o'xshab gaplashamanmi? Bo'ldi, g'olib. Jim. Menga qara, Temur. Sanam g'olibga turmushga chiqishga rozi bo'ldi. Yaqinda to'y. Lekin yana kimdir jabr ko'rib, sen qamoqqa kirmasliging uchun bu masalani hal qilishimiz kerak. Yashin ko'rmayapsanmi? Meni qamamoqchimisan? Ko'rmayapsanmi? Hozir qayerda o'tiribman? To'g'ri, bu safar qutulibsan. Lekin yana takrorlansa, seni aniq hech kim qutqara olmaydi. Shuning uchun o'ylab ko'r. Balki taqdirga tan berish kerakdir. Yashin. Men sanamni sevaman. Tushunyapsanmi? Jonimdan ortiq ko'raman. Unga g'olib uylanmagani bilan sanam senga ikki dunyoda ham erga tegishga rozi bo'lmaydi. O'zing yaxshi bilasan-ku bu narsani. Shunday ekan, bu mojaroni yopaylik. Agar sanamni chindan ham yaxshi ko'rsang, qo'y baxtli bo'lsin shu. Xo'sh, nima deysan? Menga ma'qul. Men roziman. Faqat bitta shartim bor. Xo'sh, qanaqa shart? Sanamni oldimga olib kelasizlar. Shu gaplarni ko'zimga qarab aytsin. Keyin men rozi bo'laman. Xolos. Men qara, sen o'zing kim deb o'ylayapsan? Qo'yoring meni. Qanaqa bu sen jinning oldiga keladi? Ey! Yo, bu ustimizdan kulyapti, o'zingni bos. Kulganim yo'q. Jiddiy aytdim. Sanam meni ko'rsa, fikridan qaytadi. Chunki yuragini tub-tubida meni hali ham sevadi. Endi bunisi o'shqirishi. Ismat qodirmasin. Lilan, nima qilyapsizlar? Bo'ldi, chiqib ketinglar. Sen hech narsa qilmaganmas joydami? Yur. Ketdik, uchrashuv tugadi. Yur. Mana. Nima bo'ldi endi? Aytganingizni qildim. Endi o'zingizga kelaving. Oy jon, meni bolam o'lmagan. Bo'ldi, qiling endi. Juda ham oshiroryapsiz. A bu turishda Alisherni ham o'zingizdan sovutib yuborasiz. Bular ish bo'ldi. Endi bu yog'ini o'ylashimiz kerak. Ey xudoyim, ey. Undan ko'ra yana farzand ko'rishni o'ylasangiz bo'lardi-ku. Ana, hayot davom etyapti. Endi o'lganlarni orqasidan ola olmaymiz-ku, qizim. Menga qarang. Tushunyapsizmi? Endi mana shu mavzuga qaytib o'tirmaylik. Hammamizni yuragimizni tamom qilyapsiz. To'g'ri. Hozir sizga ham, bizga ham oson emas. Ha, nima qilaylik? Ha, boshimizda mana shu kunlar bor ekan. Qo'limizdan nima ham kelardi? Jonim qizim. Endi eng yaxshi yo'li farzand ko'rishni o'ylang. Bizga nabira sovg'a qiling. Xo'p, hali hammasi yaxshi bo'ladi. Hayotingiz oldinda, bolam. Hali yoshsiz. Qani, yuring, ketdik. Oyim, men ishga ketishim kerak.
Hiç kayağı gitmeysen. Avval köçemiz. Uf, kanaka köçüş ayı. O'zingni jinnilikka solmagin. Bor, hoziroq narsalaringni olib chiq. Yo'q, men hech qayerga ketmayman. Men senga ketamiz dedim. Biz uyimiz shu yer oyi. Kerak bo'lsa ana boshqalar ketsin. Ko'p baqirma. Nega baqirasan? Dada eshitib qoladi. Eshitsin oyi, eshitsin. Ha? Nima gap? Biz ketamiz deb turgandik. Hammasi joydami qizim? Hammasi joydami? Nima siz bizni ustimizdan kulyapsizmi dada? Bizni ko'chaga haydab, hammasi joydami deb so'rayapsizmi? Hech kim seni haydagani yo'q. Bu hammasi vaqtinchalik-ku. Unaqa emas. Siz bizdan qutulmoqchi bo'lyapsiz. Qizim. Menga biroz vaqt beringlar. Men sal o'zimga kelvali. Sinidagi yarimta bo'lib qoldim. Endi Shahlo bilan sizlarni janjalingizni ko'tara olmayman. U bugun ishlarga ozgina ko'nikib qolguncha bir muddat o'sha narigi uyda turib turinglar. Men bu gaplarga ishonmayman dedi. Assalomu alaykum. Bemavrid keldim shekilli, a? Yo'q. Biz chiqib ketayotgandik. Ha. Anima, ko'chyapsizlarmi? Yo'q, hech qayerga ketayotganimiz yo'q. Hilola. Shoshmang. Iltimos, boshlamanglar. Men sizlar bilan urushgani kelganim yo'q. Bunga toqatim ham yo'q. Men ba'zi bir narsalarimni olib, qizimni ko'rgani ketaman. Abdullaka, Akmal go'zalni tobi yo'q dedi. Qayerda yotganini aytsangiz bo'ldi. Men sizni baxtli oilangizni boshqa bezovta qilmayman. Onasi. Haligi. Ko'kcha qabristonida. Hilola. Nima? Menga qara qiz. Sen nima deb aljirayapsan, a? Indamasa har gapni aljiraverasanmi, a, Surbet? Men bor gapni aytayapman. Go'zalni o'lganiga yaqinda bir oy bo'ladi. Abdulla aka, go'zal qani? A? Shahlo, to'xta. Go'zal. Yur, go'zal qani? Qizim qayerda? Qayerda yur dedim. Topib bering qizim. Qani qizim? Abdulla aka, menga qara. Qizimni topib bering. Shahlo, gapimni. Nima deyapti u qiz, a? Go'zal qayerda? Shahlo. Hozir men senga hammasini tushuntirib beraman. Nimani tushuntirasiz? Qizimni qayerdaligini ayting. Menga qara. Avval o'zingni bosib ol. Abdulla aka, meni qo'rqityapsiz. Qizim qayerda? Topib bering qizimni. Qizing yo'q. Yo'q deganingiz nimasi? Abdulla aka, gapiring. Qizing endi yo'q, Shahlo. Nima? Nega yo'q bo'ladi, a? Nimaga? Go'zal olamdan o'tdi. Nima? Nimalar deyapsiz? O'ylab gapiryapsizmi? Uni saqlab qola olmadim, Shahlo. Nega? Nimadan saqlab qola olmadingiz? Shahlo, o'zingni qo'lga. Shahlo. Shahlo. Alisher, xorma. Salomat bo'l, yaxshimisan? Ha. Tinchlikmi? Avzoying buzuq. Tinchlik emas, o'rto. Yana nima bo'ldi? Kecha uyimga xotining kelgandi. Boshqa kelmaydi deb va'da berganding. Yana bordimi? Shunaqa. Kesayu mayli. Onangni ham yetaylab ketdi-da kecha. Oyimmi? Bo'lishi mumkin emas. Og'ayni, men osmondan olib gapirmayapman.
Ne oldu o zaman? Uygeçe kırıp gelişti. Hatunum mu tamı ketip kalıyı dedi. Onayın bile hatunin kırıp gelse. Bilesen. Buna kacancılar hatunum ki mümkünmez. Oyum ne dediler? Hiç ne mi? Balanı tapşağıma geç. İndemi çıkıp yetişti. Oyingam, menimcha shu Gulnorani anu gumonlardan qutqaring deb olib kelganlar-da, og'ayni. Xotining onangni ham tinch qo'ymagan shekilli. Og'ayni, iltimos, xotiningga tushuntir. Menikiga kelavermasin, iltimos sendan. Bo'lmasa, ikkita xotin bir-biri bilan urushib aniq ubu muammo chiqadi, jigar. Bo'xtir men. Qo'limdan kelganini qilyapman. Qo'limdan kelganini tushunyapsanmi? Bilaman do'stim, bilaman. Lekin o'zimizga muammo orttirmaylik deb aytayapman-da. Yana xafa bo'lmagin. Yo'q, yaxshi. Xudo xolasa, hali hammasi o'tib ketadi. Shunchaki senga o'sha muammo bo'lmasin deb aytib qo'yapman-da. Xo'p, xo'p. Yaramaslar. Hammasiga senlar aybdorsanlar. Senlar qizimni o'ldirdilaring. Yaramaslar. O'zingni bos xotin, nimalar deyapsan? Men sizni xotiningiz emasman. Tushundingizmi? Endi ko'nglinglar joyiga tushdimi, a? Men istamagandim. Hayotimni ostin-ustun qildilaring. Bir oila senlarni deb parokanda bo'ldi. Endi xursandmisizlar? Unday demang. Men go'zalni o'z qizimda yaxshi ko'rardim. Nimalar deb aljirayapsan? Ey suyg'oyoq, og'zingizga qarab gapiring. Shahla! Siz aralashmang xotinlarning ishiga. Hammasiga siz aybdorsiz, tushundingizmi? Go'zal nismini tilingga olmalaring. Hech biring tilingga olmalaring. Juda ham hadisdan oshib ketdingiz. O'chir ovozingni. Surbet. Sen aqling joydami, ahmoq xotin? Agar yana bir marta qizimga qo'lingni tekkisang, mendan yaxshilik kutma. Sendan boshqa hech kimim qolmagandi-ku, bolam. Bola o'lik tug'ildi deyishdi. Bo'ldi Gulnora, o'zingni bos. Men hozir bilan gaplashib kelyapman. Nimani? Seni taqdiringni, meni taqdirimni, uchalamiz taqdirim. Xo'sh, nima dedilar? Nodira chiqib ketgandi, bolam. Nodira? Ha. Tushunmadim. Kech bo'lganda qayoqqa ketdi? Dinara menga bir chiroyli qiz kutadi degandi. Aytgancha bor ekansiz. Olib keldingizmi, bering. Birinchi ozodlikka chiqishim bilan yana qaytib bu yoqlarga kiraman shekilli. Bora qol, yaqinda uydan ham, ishdan ham quruq qolasan. Shayton isidan, nafs ovchisidan qocholmay qolgan jayron nomus. Manzili uzoq, ko'nglida tuzoq, mezbon mushtoq, mehmon nomus. Tashlab ketilgan, qadri to'kilgan gün keçilgen ey iman mı namus, arzan mı namus, sersan mı namus, namussizlerge yalgan mı namus, taşlep getirgen ey kadri tökülgen.